Bugungi oshxona mebelimiz tayyor bo'ldi. Sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana akrillarimizni полностью qora bilan молочный ga kombinatsiya qilganmiz. Tomonlarda tortmalar bilanmiz. Gaz. Hop, bu yerda мойка, tagida мусор paxir и keyin yana bunga aristonga yechim qilganmiz tagiga o'rnatib. Hop, tepalariga сушилка lar qo'yib berganmiz. Inshaalloh, kimga shunaqa xizmatlar qiziq bo'lsa, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Tez va sifatli qilib bitirib beramiz.